Assalomu alaykum, Hunarman TV kanali a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Bugungi mana videomizda Qashqadaryo o'lkasi tumanida joylashgan Mug'lon shaharchasida Mulla Nur jome masjidi qurilishi davom etyapti. Shirinov Rafiq akamiz aka-ukalari birgalikda oilaviy tadbirkorlar tomonidan ushbu ishlar olib borilmoqda. Azizlar, duoda bo'linglar. Mana masjidimiz qurilishi davom etyapti. Mana ustalarimiz ishlashyapti. Kim qayerdan ko'rsatayotgan bo'lsa, barchaga sog'lik, salomatlik, kuch-quvvat tilaymiz. Hammaga omad. Biz videorolikni boshladik, do'stlar. Bismillahirrohmanirrohim. Mana Kasbi tuman Mo'lon qishlog'ida Mulla Nur jome masjidimizni qo'shimcha mana namozxonlarni safi kengayganligi uchun qo'shimcha bino qilyapmiz. Albatta tadbirkorlar hisobidan yosh yigitlarimiz o'zlarining hissalarini qo'shib mana shunaqa katta qurilishni boshladik. Alloh bizlarga doim madadkor bo'lsin. Ilohim mana shu masjidni chiroyli tugatib, shu yerda 1000 kishilik nasib bo'lsa niyat qilganmiz, namozlarni o'qiylik. Yurtimizga tinchlik, xotirjamlik, omonlik tibesin. Qiladigan ishlarimizga Allohim baraka bersin. Mana ustalarimiz ishlayapti, Allohim bularni ham kasbikoriga baraka bersin. Doim hammamizni Allohim o'z panohida o'zi asrasin. Bundan da ziyoda ishlarni qilish hammamizga nasib ro'za aylasin. Doim yurtimiz tinch, vatanimiz obod bo'lsin. Cho'rga hissa qoladigan, qo'shadigan insonlarni ham Alloh doim kasbikorlariga baraka bersin. Yaxshi niyatlari ijobat bo'lsin. Allohim o'zi madadkor bo'lib, shu ishlarni juda chiroyli tugatib, hammamiz bilan shunday yaxshi yurishga Alloh o'zi nasib ro'zaysin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va sallallohu alayhi sayyidina Muhammad va alihi ashabi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanata va fil oxirati hasanata va qina azobannor. Bir rahmatike arham Alloh doim qo'llab madadkor bo'lsin. Allohu akbar.